Aziz do'stlar, biz Tarnov mahallasida istiqomat qiluvchi Davlat otajonimiz Husan otamizga Vladivostokdan tabriklarni yetkazyapmiz. Obi akamiz hamda kelinlari Maftunaxonni tabriklarni yetkazamiz. Qalblar quvonchlarga to'lsin. Otaxonimiz umrlari uzoq bo'lsin. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Mehr daryo, qalb osmon, qadr qadidan baland qadrdonlar. Biz Tarnov mahallasi Husan otamizni xonadonlarga to'g'ri keldikmi? Markazga taklif qilib qolamiz. Bolajonimiz bilan birgalikda. Safiya onajon siz bilasiz, shukronalar olarmi bo'yi bo'lsin. Qalblar hamisha quvonchlarga to'lsin. Bosgan izlar nurlarga. Eng yomon kuninglar bugun kelyapsan. Bitta orzusiga milohim qo'ylarda yashiqlarda sotsin. Farzandlarim tomonidan bildirilgan tilak. Qaysi birlari sizga bugun muborakbod etishlari mumkin? O'g'lim oyda edi. Rasmiyning turkari. Kelin. Rost qasaylar bo'lsin, Vladivostokdan rangli salomlari. Sog'inch guldastalari bilan bugun
qo'llar bilan mubarakot ichish uchun oyijon akamiz. Keliningiz, muhtarma keliningizni tabriklaymiz bu kuni uchun. Aziz otajon, ikki dunyo saodati sizga hamroh bo'lsin. Allohga e'tiqodingiz baland, iymon butligi, ruh va salomatligini sizga tilaganlar, bugun siz uchun shukronali kunlarga eng zo'r tuhfa, muqaddas Qur'oni Karim kitoblarini bugun farzandlar nomidan qabul qilaylik. Otajon, ular sizga bir izhorlarini ikkimiz rashida izhor qilishimizni so'radilar. Ko'ksim ketib yuraman. Ishonganim. Ishonganim dadam bor. Qayga borsam boraman. Madadkorim otam bor. Qo'qilmayman. Qo'qilmayman hech qachon. Borar manzilim ravon. Shukr qilarman har on. Duo qo'yim dadam bor. Dadasi bor baxtiyor, unga omad bo'lar yo. Biling, dadam betakror, madadkorim, dadam bor. Dadajon, baxtimizga omon bo'lsinlar. Toki dunyo bor, farzandlarimga bo'sh bo'lsinlar. Nabiralar to'ylarini ko'rib, yuzdan oshib yursinlar deya niyat bildirdilar. Qolaversa, bugun mana shunday shukronali onlarda otalar duolari evaziga yetishdik. Mana shu martabalarga deya bobojonlari Mardon bobomiz bor ekanlar. Mardon bobomiz borlarmi? Mardon otamiz keladilar. Kelin qizimiz ham qo'shaqari baxtli bo'lsinlar. Ilohim, zavjalari bilan bir umr niyatlariga yetsinlar. Bularni butiqlarini ko'rgan otalari, onalarining ko'zlari, qalblari sevinchdan porlasa deya niyat bildirdik. Muhammadjon bor ekanlar. Muhammadjon qanday? Abdulhay bor ekanlar. Shirin toy, shirindan shakar uchala farzandlarini otam bilan onam rohatini kamolini ko'rsin. Baxtini ko'rsin deya niyatlar bildirdilar. Bugun Vladivostokda bobojonlari qalblarini sog'inch o'rtar ekan farzandlari bo'cha yaqinlarga alangali salomlarni yo'llab va farzandlar ishiga chiroyli sovg'alarimizni tuhfa etdilar. Kichkintoy bolajonimizga va albatta tug'ilchog'imiz qizimizga bo'ladi. Safiya onajon, Husan ota, qarib turmanda. Hayajonda yonog'ingiz yonib turibdi. Bugun kutganmi deylar surprizlarni? Kutgandim. Farzandlar aytib qo'yganda, surprizlar bo'ladi deb. Onasiz kutganmi deydi? Yo'q, menga mehmonlarim keladi, ikkita joydan deydi. Demak, o'sha kutilgan surxondaryoli mehmon biz bo'lamiz, aziz otajon. Bütün dünya var, baktılarga aman bulayım. Ebu, aziz otacağım, aziz anacağım. Bugün sizinle oynayacak onun arkayı kuza tutturgen. Halı verse, soğanç kalplarını tırnak tuttu. Soğançtan sizge alengeli selamlarını yollettirgen. Musafırda bulsalar da, sizni nazardan chetda qoldirmagan. Sizni shaningizga duolar qilib turgan. Oybek akamizni, Maftuna kelinoyimizni shaniga. Ikki og'iz ota-onani duosi bo'lsin. Sizni duolaringiz farzandlarni musofirda yurgan barcha yurtdoshlarimizni asrasin, marhamat. Avvalambor, o'g'lim savobi, katta rahmat. Ballarimning huzurini ko'r, kelinimni qo'shganingdan bosha qadi. Uchovni sog'-salomat yurishdan sog'-salomat o'ynab kulib yurgan. Nima deyapsan, niyatlaringga yetding. Ballarimning huzurini ko'r,
Bize senin huzurunu görelim. Ninnenin rahmet ola. Sağ ol. Bellerin huzurunu gör. Kelimine koşken imine koşakar. Kürtünün para yürüyorum. Sokup çilik. Ağır mı? Assalomu alaykum aziz mehmonlar. Adamni ketdim. Assalomu alaykum aziz o'g'lim va kelinim. Aziz farzandlarim, bugun meni xo'jayinimning tug'ilgan kuni ekan. Avvalambor tabriklayman hammalaringni. Dunyo turguncha tursin, sizlarga bo'sh bo'lib, baxtingizga sog' bo'lsin. Sizlarga ham katta rahmat. Mehmonlaringiz uchun ham katta rahmat. Rahmatajonajon, azizajon, duolari ijobat bo'lsin. Yaxshi tilaklar esa o'zingizga hamroh bo'lsin. Har kim degan olayotgan sizga dunyodagi jamiyatki yaxshi tilaklar. Niyatlarni bildirganlar. Yuz bilan yuzlashsin, otam bilan onam chiroyli yubileylar qilib beraylik. Hajlarga borib qolchoqda hoji onajon bo'lsinlar deya niyatlar qildilar. Ilohim, niyatlar ijobatini yaratgan Alloh qabul aylasin. Ijobat qilsin deya niyat bildirdik. Endi azizajon, azizajon ota-ona orzusi farzandlarni to'yini ko'rmoq. Farzandlarni yaxshi kunlari, nabiralarni to'ylarini, quvonchlarini ko'rganda mumkinmi izlar jim o'tirmoq? Bu savolga javobni hamma bir-bir o'ylasin. Bugun farzandlarni, nabiralarni shaniga Husan otamiz hamda Safiya onajonimiz davomimizda o'ylasin. Qo'yasiz. Ilohim, ularning ham umrlari uzun bo'lsin. Deyishadi, otang otga mindirsa yuki yerga qulamaydi. Hech qaysi farzandini o'zini otasidek, bobosidek qo'llamaydi. Bobomning duosini olganman, otamning duosini olganman
Demak hiç kaçan mankem emasman. Qolaversa man boyman. Mani duo qilib turgan otajonim, onajonlarim bor. Toki dunyoda baxtimizga omon bo'lsin. Jigarlarim, jigarlarim qurshovida. Qolaversa nabira evaralar qurshovida qarlik. Gashtini sursinlar degan niyatlar bildirdilar. Otajon, ilohim 100 yoshlar bilan yuzlashing. Oybek akamiz aytgandek 100 yoshlar bilan yuzlashganingizda ham shukronalik olar. Muborak bo'lsin deyish baxtiga Alloh muyassar aylasin. Xayr demaymiz azizlar. Xonadoninglarni har biringlarni baxt tinchlik hukmronlik qilsin. Eng yomon kuninglar bo'lgandek yaxshi kunlar bo'lsin. Yaxshi kuninglarda siz azizlar izzatda, biz san'at ahli esa xizmatinglarda bo'laylik. Xayr demaymiz ko'rganda ko'shguncha omon bo'linglar. Do'stlaring ko'paysin, dushmanlaring yo'qolsin, baxtli saodatli bo'lsin. Qolgan kunlarni minglab ko'rishini nasib ro'za aylaganmiz. Hammalaringizga sog'lik, salomatlik, uzoq umr tilaymiz. Nabirangiz, Oybekjonning sovg'asi, Maftuna keliningizning sovg'asi yaxshi kunlarga xizmat qilsin. Umringiz uzun bo'lsin. Rahmat. Biz kelishganlarga yaxshi kunlar.